O'zbekiston Afg'onistonning ko'knorchi fermerlaridan nima o'rganishi mumkin? Savol g'alati tuyuladi, shundaymi? Lekin gap aslo ko'knorda emas. Tasavvur qiling, O'zbekiston hukumati chorak asrdan ortiq vaqt mobaynida qishloq xo'jaligida ta'minlay olmayotgan tok va suv masalasini Afg'oniston janubida ko'knorchi fermerlar uddalay olishmoqda. Qanday qilib? Gapni O'zbekistondan boshlasak. O'zbekiston agrar davlat. Sovetlar davrida bu yerda juda ko'plab suv inshootlari va to'g'onlar qurilgan. Lekin hozir suv taqchil. O'zbek fermerlari va dehqonlari har yili ekinlariga suv yetishmasligidan nolishadi ham. Shaksiz, O'zbekistonning iste'mol uchun aksar suv manbalari qo'shni mamlakatlardan keladi. Aholisi 34 milliondan oshmoqda. Lekin iqlim va suv zaxiralari nuqtai nazaridan O'zbekistondan ko'pda farq qilmaydigan janubiy g'arbiy Afg'onistonda dehqonlar qishloq xo'jaligini rivojlantirishning o'ziga xos yo'lini topishgan. Afg'on dehqonlari shu asno tap-taqir cho'llarni yam-yashil dalalarga, to'g'rirog'i ko'knorzorlarga aylantirganlar. Va bu o'rinda ular bugun g'arbda ham juda ko'p gapirilayotgan tabiatga zararsiz energiya manbasidan foydalanishmoqda. Mana bu Afg'oniston janubidagi Helmand vodiysi. Bu yerda so'nggi 7-8 yil davomida yashil dalalar jadal kengaymoqda. Hayot qaynayapti. Oxirgi 5 yil ichida Helmand vodiysiga Afg'onistonning boshqa joylaridan va hatto qo'shni mamlakatlardan 500,000 yaqin odam ko'chib kelgan. 2012 yil xaritasiga qarasangiz, yashillik juda kam, asosan taqir cho'l. 2019 yilga kelib esa yashil dalalar kengaygani yaqqol ko'zga tashlanadi. Qanday qilib Helmandda buning uddasidan chiqishyapti? Gap shundaki, afg'on dehqonlari o'z bilganlaricha quyosh quvvatidan foydalanishmoqda. Quyosh energiyasi yordamida nasoslarni ishlatishyapti va yer ostidan hamda uzoq daryolardan suv keltirishmoqda. Natija aniq: yam-yashil ko'knorzorlar va oshib ketgan opium hosili. So in 2012 opium production was 3700. 2012 yili 3700 tonna opium ishlab chiqilgan, ammo 5 yil ichida 2017 yilga kelib opium miqdori 9000 tonnaga yetdi. Bunaqasi Afg'oniston tarixida bo'lmagan. Helmandning asosiy shahri Lashkargohning o'zidagi bozorga kirsangiz, quyosh batareyalari va suv tortuvchi nasoslarga ko'zingiz tushadi. Ular shunchalik ko'pki, ba'zi yerlarda quyosh batareyalari taxlami 2-3 qavatli uylardan ham oshib ketgan. Hozir birgina Helmand vodiysining o'zida 67 mingta quyosh batareyasi ishlamoqda. Tasavvur qiling, 5000 dollarga bir nechta quyosh batareyasi va suv tortuvchi nasos olasiz. Va keyin bir tin ham sarflamasdan uzoq yillar davomida ularni ishlatib, suv tortasiz. Faqat buning bitta lekini bor. Afg'onistondagi ko'knorchi dehqonlar birinchi hosildayoq bu 5000 dollarni bemalol chiqarib olishlari mumkin. Lekin O'zbekistonda paxta, sholi yoki pomidor ekayotgan dehqon qanday qilib foyda ko'radi? Shunga qaramay, Afg'onistonning ko'knorchi dehqonlari bir narsani isbotlashdi. Biroz e'tibor, kichikkina sarmoya bilan quyosh quvvatini ishga solish, suv keltirish va tap-taqir cho'lni ham unumdor yerga aylantirish mumkin. Xullas, har narsadan ham dars olish mumkinga o'xshaydi.